بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز أزان تبيني خدر لي مخلص لارا بقول يعني سيزنين خزورين جزد برادرمز فاروخ حكمز بدن إيمان لشيرلك دستورنا دوام يتمز. مرحبا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. إيمان لشت دوام يتمز بقول جي موزون اختيارنا سيزجي تابشر سامشون هرگل بر موزون أجت ما حركت خلاردم وزيزدن بوسندم بقول murojaat qilmoqchiman. Inshaalloh, inshaalloh. O'zi biz ilm egasi emasmiz, to'g'rimi? Biz shunchalik bir iymonlashishni yaxshi ko'ramiz, to'g'rimi? Ko'rsatuvimiz nomi ham o'zi iymonlash kelikdi. Sahobalarda ham bir o'zi qavl bor ekan. Sahobalar bir-birini ko'rganda ta'ala nu'min sa'atan deyishar ekan. Ya'ni kel ozgina iymonlashaylik deyishar ekan. Rahmat. Bismillah. Vassalatu vassalamu ala rasulillah. Astaezu billah. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى الله تعالى اوزني كلامه دايت اديكي ايتكن دنيا متاعه جدا از آخرت ازا تقوادرلر اوچن يخشراق ديدن حقاً بز اگر بو تفكر قلدگن بسيك بو دنيا حياتي قانسالك لذتلي بمسن قانسالك او بزيك زينتلي بمكور بمسن بركن كيب توجيدن uni lazzatlari oz o'tib ketuvchi o'tkinchi bo'lgan narsada bizga ziynatli ko'rsatilgan lekin to'g'rimi masalan boylikni yaxshi ko'radi odam chiroyli kiyinishni yaxshi ko'radi hashamatli uylarda yashashni yaxshi ko'radi chiroyli go'zal ayollarni yaxshi ko'radi to'g'rimi erkaklar bular hammasi bizga ziynatli ko'rsatildi lekin bular hammasi bir kun kelib tugaydi biz xohlaymizmi xohlamaymizmi yaxshi ko'rganlarimiz bilan ajralamiz bir kuni bu ayriliq xohlaymizmi xohlamaymizmi bir kun keladi o'sha ota-onamizdan bir kun ajraymiz oila ahlimizdan ajraymiz farzandlarimizdan ajraydigan kun bor va o'sha to'plaganlarimiz yig'ganlarimizni bir kun kelib tashlab ketamiz chet el davlatlarida xususan mana amerika qo'shma shtatida sud jarayonlarida shunday bir holat bor ekan agar bir odam jinoyat sodir qilsa va jinoyatiga yarasha sudda unga jazo belgilansa deylik u odamga 10 yillik jazo belgilansa qamoq jazosi belgilansa u odam o'sha zalog to'lab chiqib ketishligi mumkin ekan ya'ni bir muddatga ozodlikda yurishlikka imkon tug'ilar ekan bir katta pul evaziga lekin baribir shu muddat tugagandan keyin qamoqqa qaytish kerak zalog to'lagani uchun bir yil muddatga ozod qilinadi nima uchun desa o'sha ko'chadagi ishlarni bitirib olish uchun agar tafakkur qiladigan bo'lsak o'sha odamni bir yili qanaqa o'tarkan deysizda o'sha jazo muddatigacha bo'lgan bir yili qanaqa o'tadi azobda o'tadida uni yeydigan taomi tatimaydi yashayotgan uyidagi rohatlar tatimaydi u odamga chunki biladiki bir yildan keyin uni qamoq jazosi kutyapti uni halovati bo'lmaydi kechalari uyqusi bo'lmaydi chunki tayyorlanishim kerak edi shu joyga to'g'rimi shu joyga tayyorlanish uchun ruhiy tayyorlanish kerak jismoniy tayyorlanish kerak to'g'rimi o'sha narsaga tayyorgarlik ko'rishar ekanda xullas nimaga shu darajada qo'rquv bor odamda chunki o'sha joyga kirishligiga yaqin bor yaqin degani o'sha shubhasiz aniq kiraman degan ishonch bor endi agar biz tafakkur qiladigan bo'lsak har birimizni o'lim kutyapti o'limdan keyin qayta tirilish kutyapti qayta tirilishdan keyin mahshargohda o'sha qiyomat kuni kutyapti bu yerda savol javob kutyapti lekin bizda ana shu qo'rquv bormi deb savol tug'iladi shu odamga o'xshab qo'rqyapmizmi biz asli u odamniki yana bitta mulohaza bor bir yilligi yoki 6 oyligi aniqda yo 6 oy yo 1 yil 1.5 yil kutishi o'sha muddatdan keyin kelishini bilib turibdi lekin bizga bugun kechgacha yetishimizga ham hech kim javob berolmaydiku shunaqa
Ali Banat degan odam bo'lgan. Esida bo'lsa internetda mashhur bo'lib ketdi. Millennial odam bo'lgan, yigit, yosh yigit. Rak kasaliga chalinganda doktorlar 6 oylik umring qoldi deyshgan ekan. Shunda u butun bor yo'g'ini o'sha Alloh yo'lida sarflashni boshlagan. Afrikalarga borib, och qolganlarni taomlantirib, qiynalganlarga yordam berib, qimmatbaho mashinalarni sotib, pulini tarqatishni boshlagan. O'zi odam o'lim yaqinlashganligini his qilsa, dunyo tarqatishga tushar ekan-da. To'plashib o'rniga. Chunki biladiki, qarasaki, to'plagan narsalarini tashab ketyapti, o'zi bilan keta olmaydi. Agar tarqatsa, yo'q o'tkazgan bo'ladi. Bo'lmasa javobini ham berish kerak bo'ladi. Ham birovga qoldiradi, ham birovga qoldiradi, ham javobini berish kerak. Buni bir dunyoviy misollar orqasida tushuntirib ketsak qanaqa bo'ladi masalan? Bo'lgan voqealar ko'p bo'lsa kerak, masalan, qolib ketib shunaqa. Bir kishi nihoyatda badavlat odam ekan. Shu odamning qo'lida bir shofyor odam shoferlik qilar ekan. 10 yildan ziyod mashinasini haydab shoferlik qilgan ekan, shu odamga xizmat qilgan ekan. Bir kuni olamdan o'tibdi. Xo'jayini. Haligi boy odam olamdan o'tib qopti. Butun boyligini o'zini xotiniga tashlab ketgan. Haligi xotini shu shoferga turmushga chiqib turdi. Endi butun haligi boyligi shoferga o'tib ketib qolganda endi. Shunda haligi shofer aytgan ekanki, o'zi men 10 yil xo'jayinimga xizmat qilganmanmi desam, o'zi xo'jayinim bir-bir menga xizmat qilgan ekan debdi. Bu narsa dunyoning haqiqatida o'ylab ko'rsangiz. Odam bir umr xizmat qiladi. Bir umr ter to'kib ishlaydi. Umuman begona odamlarga tashlab ketish ham mumkin-da, faqat farzandlar emas bu. Bilmaydi chunki u dunyosi kimga qoladi ertaga. Palon shaharda uyim bor deydi. Piston shaharda uyim bor deydi. Suvni bo'yida villam bor deydi. Tog'da dacham bor deydi. Har xil joylarda uylar qurilgan. Lekin o'tga borishga vaqtim yo'q. Hech kim yashamaydi o'tda, lekin kimdir yashamasa bo'lmaydi. Qarab turish kerak. Qorol yashaydi oilasi bilan. Qimmatbaho mashinalar taxlangan. Kimdir haydash kerak, haydamasa buzilib qoladi. Qorol haydaydi. Bir yilda bir marta ko'rishga borar ekan-da hali odam. Bunda ham yashash uchun bormaydi. Tinchlikmi, hammasi joyidami deb so'raydi. Vaqti yo'q. Nima muammo desa, ha, bu kerak, bozorga pul kerak, unga kerak deydi-da haligi. Pullarini to'laydi, ketadi. Qarang, u rizq degan masala juda ham bir ajib narsa ekan-da. Mulk bilan rizq degan narsa bitta narsa emas ekan-da. Odam mulki bo'lishi mumkin bir narsa, lekin uni rizqi bo'lmasligi mumkin ekan-da. Unga rizq emas. Nomida o'sha uylar uni nomida-da, ya'ni maniki degan nomi bor faqat bo'ldi. Mulki. Ha. Ya'ni mani mulkim degan nomi bor. Lekin boshqa odam foydalanadi shundan. Boshqa odam unda yashab rohatlanib yuraveradi. Lekin shu uchun ertaga kech bu odam ofisida ishlaydi, qog'ozlarning orasida asabiylashgan nerva trubkasi ichida xullas. Hamma qiyinchilik buning boshida. Rohatni kim ko'radi desa, qorol ko'radi. Dunyo juda ham oz bo'lgan narsa ekan-da. Har tomonlama ozda. Mana qiyomat kunida savol qilinadigan, o'zaro gaplashadigan odamlar haqida keladi-ku. Qancha yashadinglar bu dunyoda desa, 10 kun deydi. Bittasi aytadiki, 1 kun deydi. Boshqa bir oyatda yarim kun, hatto 1 soat yashadim bu dunyoda degan odam topilar ekan. 1 soat. O'zi 60-70 yil umr ko'rgan bo'ladi. Ya'ni dunyo hayoti shunaqa oz tuyular ekan-da. Shunaqa oz tuyular ekan. Bir soat yashagandek tuyulishligi nima degani bu masalan? Hech qancha emas. Oxiri rohat bo'lgan azobni nimasi azob deydi. Oxiri azob bo'lgan rohatni nimasi rohat. Ya'ni bu dunyoda shuncha rohatda yashasa-yu, lekin oxiri azob bo'lsa, bu rohatda. Nimasi rohat buni? Xuddi shuning teskarisi, agar bu dunyo azob bo'lsa ham, lekin oxiri rohat kutayotgan bo'lsa, nimasi azob buni deyishar ekan-da. Rasul sallallohu alayhi vasallamdan kelgan hadisda aytdilarki, agar bu dunyo Allohni nazdida pashshani qanotchalik qadri bo'lganda edi,
kofirlarga bir qultum suv ham berilmasdi. Ya'ni o'sha pashshani qanotichalik qadri yo'q ekan. Ya'ni biz uchun pashshani qanoti qanaqa darajada qadrli narsa desa, hech qanaqa qadri yo'q uni. Bir qop pashshani qanotini olib kelsin sizga, masalan, tekinga olmaysiz-ku uni, to'g'rimi? Alloh uchun bu dunyo xuddi shunaqa bizga pashshani qanot. Biz uchun pashshani qanot qanchalik bo'lsa, Alloh uchun bu dunyo shunaqa ekan-da endi. Endi qarang, shuni muqobilida Alloh taolo qanchadan qancha oyatlarda jannatni maqtadi. Jannatni maqtab qanaqa ham go'zal qaytiladigan joy, ajoyib qaytiladigan joy deb keladi-ku. Ya'ni Alloh taoloni o'zi maqtagandan keyin tasavvurga sig'maydigan darajadagi joy haqida ketyapti-da bu. Bizaga yoqadigan dunyoni Alloh taolo la'ib va lahu deyapti. Ya'ni o'yin bu, va lahu deyapti. Boshqa bir oyatlarda o'tkinchi bir lazzat, vaqtinchalik bo'lgan lazzat deyilyapti. Hadislarda masalan o'laksaga o'xshatilyapti. Pashshani qanotichalik qadri yo'q deyilyapti, to'g'rimi? Ya'ni Alloh taolo bu dunyoni haqir sanagan sanab turib, oxiratni shunaqa maqtayapti endi. Agar Allohga iymon keltirgan bo'lsak, Qur'onni Allohning so'zi ekanligiga iymon keltirgan bo'lsak, biz bu oyatlardan rahmatlanib ketib qolishimiz kerak emasmi? Agar ishonadigan bo'lsak shu narsaga, ishonadigan bo'lsak, oxiratga intilishimiz kerak emasmi? Shundan keyin agar odam dunyo to'plab dunyosini zinat dunyoni o'zini obod qilish, shuni obod qilish bilan ovora bo'ladigan bo'lsa, ikkita narsadan bittasi bo'ladi, bittasi yoki bu odam ishonmayapti, yoki bu odam aqli joyida emas bu. Ikkalasidan yo Alloh taolaning va'dalariga ishonmayapti, yoki u Alloh taolaning va'dalariga ishonmayapti, yoki u ahmoq odam deyiladi. To'g'rimi? Boshqa nima variant bor yana? Bu gapni o'zi Umar ibn Abdulaziz aytgan. Umar ibn Abdulaziz aytganki, agar sizlar oxiratda yo'q deydigan bo'lsanglar, sizlar halok bo'lsizlar degan. Oxiratda yo'q deydigan bo'lsanglar, halok bo'lsizlar. Endi oxirat bor deb turib amalinglar shu bo'lsa, ahmoq odam ekansizlar degan. Agar shuni shu amalim bilan oxiratga ketyapman deydigan bo'lsanglar, ahmoq odam ekansizlar degan. Juda jiddiy maqomda gapirilgan. Mana qarang, Oyisha radhiyallohu anhuning uyiga bir ayol ikkita qiz bilan keldi. Yeyishga bir narsa bormi deb so'rab keldi. Oyisha onamiz uyida qarasalar bitta dona xurmo bor ekan. Bir dona xurmoni olib chiqib berdilar, haligi ayol ikkiga bo'ldi, ikkita qiziga berdi, chiqib ketishdi. Joriyalar aytdiki, endi bu nima bo'lardi dedi. Oyisha onamiz shunda qaysi oyat deysizlar dedi. Kimki zarra misqolichalik yaxshilik qilsa, o'shani ko'radi. Bu xurmoni ichida qancha zarra bor bilasanmi? Mashallah. Ko'ramiz amma. Ya'ni agar odam qanaqa iymon bo'lsa, oxirgi narsalarni beraveradi-da. Masalan, oxirgi narsalarni beraveradi-da. O'sha zarracha bo'lsa ham shunga ega bo'lib qoladigan narsa bor-da. Ular haqiqatda ishongan-da. Haqiqiy iymonni ular ko'rsatib bergan-da. Mana sahobalarning hayotida ko'rsangiz, Abu Bakr bor yo'g'ini olib kelib topshirdi. Uyga nima qoldi deganlarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Alloh va Rasulining va'dasini dedi. Mashalloh. Mana bularning iymon darajasi shunaqa o'lchangan-da. Endi mayli biz unchalik qila olmasmiz. Hech bo'lmasa shuni 100 dan birini hech bo'lmasa qilamiz. Bizada ham bordi shu imkoniyat o'zi aslida. Biz ayta olmaymizki, bizada qani endi biz ham o'sha paytda bo'lib qolsak deyishligimiz noto'g'ri bo'ladi-da. Chunki bizada ham bor aslida o'sha imkoniyat. Bir dinor bergan, ming dinor bergandan o'tib ketdi, deydi. Qanaqa o'tib ketdi? Ming dinor bergan odam 100 ming dinor bo'lishi mumkin. Bir dinor bergan odam bor yo'g'ini bergan bo'lishi mumkin. O'sha u anaqada hisoblanmas ekan-da. Miqdor Allohni huzurida pashshani qanoti bo'lgandan keyin hammasi miqdorda emas, man mantiq ekan hammasi qarang.
ixlosda i o'sha Alloh uchun deb borini berishlik bor-ku. Katta narsa-da bu. O'sha narsa sahobalar juda yaxshi tushungan bu narsani. Bu dunyoni ta'rifi uchun bizlarning kundalik hayotimizda misollar tiqilib yotibdi. Masalan, menga bir voqea aytib berishganda menga shu qattiq ta'sir qildi. Bir yigit uylangan ekan. O'zini ayolini juda yaxshi ko'rar ekan. Shu ishlash maqsadida Moskvaga ketgan ekan xullas. Shu yerda qurilishda ishlar ekan. Endi oilamni boqay deb o'sha rizq sababi bilan ketgan ekan. Ayoli uchun harakat qilgan deydi. Qurilishda ishlayotganda tepadan yiqilib o'lgan ekan xullas. Keyin uni mayitni Toshkentga yuborishgan O'zbekistonga qaytarib. Xullas uni ko'mishgan bu yerda. O'sha ko'mgan birodarlar aytayotdiki, endi birodarni ko'mdik deydi, do'stimiz deydi. Ayol endi yosh deydi, beva qolib ketdi deydi. Qiynalib qolgan deydi. Uni bari uylanish kerak ekan deydi. Birodarlardan bittasi uylandi unga deydi. Dunyoning haqirligini, bevafoligini o'ylab qoldim deydi do'stida. Haqiqatan dunyo bir bevafo narsa-da. Masalan, o'sha yigit qancha ayoli uchun ishlayman deb ketdi o'sha yerga. Shu narsa uchun harakat, shu yo'l o'lib ketdi hatto. Lekin deydi, o'sha ayol hozir boshqasini quchoqida yotibdi dedi vaqt. Endi bu dunyo shunaqa narsaki, bizdan qolib ketadigan narsa ekan-da. Biz bugun muhabbat qo'ygan narsalarimiz ertaga kelib boshqaniki bo'ladi. Boshqaniki bo'ladi. Biz yashab turgan uyda boshqa odamlar turishi mumkin ertaga. Biz kiyayotgan kiyimlarni boshqa odam kiyishi mumkin. Bizni mashinalarimizni boshqa odamlar haydashi mumkin ertaga. Biz bilmaymiz. Bu kun uzoq emas. Bizga hech kim kafolat bergani yo'q, 60-70 yoshga kirasan, 80-90 yoshga kirib bo'lasan deb hech kim bizga kafolat bergani yo'q. Bu kun ertaga kelishi mumkin bu kun. Ko'chaga chiqib ketayotganimizda, mashina haydab chiqib ketayotganimizda biz bilmaymizki, bu kun bu oxirgi marta mashinaga o'tirgan bo'lishimiz ham mumkin. Qanchadan qancha odamlarimizni qabristonga borib ko'mib kelyapmiz bu. Yosh yigitlar masalan. Shu narsa bizga oyat emasmi? Shu narsa eslatma bo'lmaydimki, dunyo qolil, oz bo'lgan narsa. Bu o'lim biz o'ylagandek uzoqda emas. Juda ham yaqin. Shunaqa bir janozaga borib qoriladiki, janozaga borganimizda mayitni uyiga kirganimizda birinchi keladigan xayol bilasizmi degan? Bir kun kelib men shuni o'rnida yotaman degan xayol kelar ekan. Va bu odam ozgina vaqt oldin xushchaqchaq edi. Gaplashib o'tirdik u bilan. Kechagina ko'rishgandik. Lekin bugun jim yotibdi. Qimirlamagan holatda yotibdi. Ikkinchi marotaba uni ko'mishga olib borib ko'milayotgan paytda ikkinchi keladigan xayol shu ekanki, shumidir ekan odam o'ziga o'zi. Nahotki men shuncha yugurib, yelib, shuncha harakat qilib, azablarimni to'kib, u yoqqa bu yoqqa yugurib yuribman, oxiri borib mana shu teshikka tiqishadiman degan xayol kelar ekan-da. Yana shu bilan hayotim tugaydi mana. Chunki dunyo hayoti xuddi bir tushga o'xshar ekan-da bu. Tush ko'rganda odam to'liq islomaydi hayotini. Tushini to'liq islomaydi. Balki bir qisqacha momentlarni eslaydi. Tushligini ham bilmaydi deb uxlayotganda. Uyg'onganida faqat biladiki, tush ekan deydi. Biz ham inson ham, ya'ni umuman o'lganidan keyin bu dunyo tushdek bo'lib qolar ekan-da, haqiqiy hayot ana shu qayta tirilgandan keyin boshlanar ekan-da.